Akalar, Hyundai Porter sotiladi. Motori 104 motor. Necha объем, aka? 3.2 объем li motor. 6 ta porsheni, salon holati. Mashina ideal. Расход yo'q. Orqa qismlari. 6 ta baloni yangi. U metan nechta, aka? Ikkita 100 talik metani bor, akalar. Ramlari butun. Benzinga ham yuradi, akalar. Holati, aka, uzunligi nechi buni? Gazi ham 4-поколение. Uzunligi nechi? 3.10, akalar. Ha, orqasida joyi bor. Ha. Akalar, tag qismi. Moshinani расход i yo'q, aka. Benzinga ham yuradi, gazga ham yuradi. Benzinga ham, gazga ham yuradi. 12 litr расход qiladi. Benzinga. Aka, nechta tonna yuk bosasiz bunga? 3 tonna, 3 tonna. Bemalol, qiynalmaydi. Tushadimi? Расход i yo'q ekanda, aka. Aka, kuniga necha pul topsa bo'ladi? 1 milliongacha topamiz. 1 milliongacha? Mana, akalar. Ha, orqasida joyi bor ekan. Aka, pulini qancha so'rayapsiz? 12 mingga. 12 ming. Barakasiga o'tib beray. Любой dokument bo'ladi. Boy dokument bo'ladi. Generalni ham beraverasizmi? Keyin bortlari ham aytib. Tenti ham bormi buni? Tenti ham bor, шторка li tentlari. Aha, aka. Запаска balonlari chiqadi. Akalar, o'sha chustda turibdi. Qiziqqanlar pastdagi telefon nomeriga aloqaga chiqsanglar, kelishtirib arzon narxda berib yuboramiz, akalar.